Yunusobod tumani 18-kvartalga kelganmiz. Orientirimiz shunday chaykaga yetmasdan mana shu ko'rayotgan yerda Ixlos klinikasining shunday orqa tomonida joylashgan 9 qavatli domimizning 9-qavatidan 2 xonali umumiy maydoni 64 kvadrat, sredniy remontli xonadonimizga chiqqan. Общий koridor emas, отдельный xod bo'ladi bu xonadonimizda. Narxini sraz aytib o'taman, narxi 54.900 dollar qo'yilgan o'rtoqlar. Kimga qiziq bo'lsa, shunday yo'lda yuzda joylashgan domimizda bemalol aloqaga chiqib egalar bilan baraka qilishinglar mumkin. Shunaqa zo'r lokatsiyadan dom qidirib yurgan tanishlarga albatta bu videoni jo'natib qo'yinglar va Telegram kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki Telegram kanalimizda uylar juda ham tez sotilib ketyapti. Endi videomizga like bosib tursanglar, uyimizni to'liq obzor bilan tanishib chiqamiz. Qani ketdik. Главный вход круж eshigimizda mana bunaqa kattagina mana prixoshkamiz bor. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizdan kattagina spalniy xonamiz mana. Xo'p, bu yoqda mana ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda kattagina zalimiz. Bu planirovkada zal 5 ga 5 bo'ladi. Bu yoqda hammom tualetimiz mana. Bu yoqda hammomimiz. Bu yoqda mana hojatxonamiz. Xo'p, bu yoqda mana kuxonniy zonamiz. Ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda kichkinagina balkonchasi ham bor mana ko'rishinglar mumkin. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqa lokatsiyadan dom qidirib yurgan tanishlarga albatta videoni jo'natib qo'yinglar. Like bosishingizdan chiqmasin. Uning uchun sizlar uchun maxsus salomat bo'linglar.